Futbol haqida o'ylasam, yuragim og'riydi. Kannavaroni eslasam, asablarim qo'ziydi. Instagramga mo'ralasam, muxlislar bir ovozda. Kommentgayam mo'ralasam, so'karlar bir ovozda. Hamma joyda rasvo qilgan mana shu kal shovvozda. Bolalarimni yig'latgan mana shu virtuozda. Qo'ygan taktikangdan akang, tuzgan sxemangdan akang. Qo'ygan taktikangdan akang, tuzgan sxemangdan akang. Senga soqqa berayotgan boy akajonlaringdan akang. Kapadzeni damin bergan aka-paka makalaringdan akang.